Assalomu alaykum, obunachilar. Mana semiz, suyagi katta qo'ylardan so'raganlarga suyagi katta qo'y semizlarini olib kelib qo'ydim mana. Qo'ylar udorlaridan keldi mana. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Mana bo'g'ozog'i 50 ga 50. Yaxshi suyagi katta qo'ylar. Mana shu qo'chqor. Mana qo'chqor narxi отдельно bo'ladi. Qo'ylarni endi narxiga keladigan bo'lsak, qo'chqor narxi отдельно bo'ladi. Qo'chqor ham yaxshi qo'y. 4 tish qo'chqor. Qo'chqorning narxi 1000 dollar. Toshkentgacha доставка si bor. Mana bu so'liqlarning narxi 7,5 million, Toshkentgacha доставка si bor. Kelib, ko'rib, o'zlaring tanlab ketaverasizlar. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepao'ron qishlog'ida turibdi. Naslga qo'chqor so'raganlarga mana. Yaqinda 4 tishga o'tgan qo'chqor. Qo'chqor qilib boqaveraman bilan yana katta qilib boqaman deganlarga mana shu qo'chqorni olib kelib qo'ydim. O'zlaring kelib, ko'rib olib ketaverasizlar. Narxlarini kelishamiz. Mana ekran ostiga nomerlarni qoldirib ketamiz. Layk, obunani bosib qo'yishni eslaringdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.